لبلاری جون ای پری Hariyoyda kumlun sandur. Biz atilgan archadek nega bunday kirib kelyapsiz? Aytdim, nimadir yetishmayapti shu yerlarda, nimalar? Unga yordam bering. Albatta yordam beraman. Yostiqlarni joylashtirishimiz kerak. Shu o'rinda endi salomlashimiz kerak Shirchoy dasturi qachon boshlandi sizni kutib o'tirgan edim. Assalomu alaykum azizlar. Siz bilan Shirchoy dasturi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Qunduzxon aytib o'tganidek, men o'zimni archaga emas, Shirchoy ko'rsatuvga o'xshataman. Chunki Shirchoyda ham rang-barang. Dunyos, mana siz qo'shiq aytasiz. Ayting-chi, sizga ko'proq qanday qo'shiqlar yoqadi? Endi juda ham ko'p qo'shiqlar insonni yuragidan joy olishi mumkin, lekin men uchun vatanimiz madhiyasidek qalblarni larzaga keltiradigan qo'shiq bo'lmasa kerak. Albatta, bugun 10 dekabr aynan O'zbekiston Respublikasi madhiyasi qabul qilingan kun. Aynan shu fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni bugungi kun bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Avvalan bor yurtdoshlarimizni madhiyamiz 27 bilan chin qalbimdan tabriklayman. Jahon arenalarida ham ko'ramizki, o'sha bizani madhiyamizga teng keladigani bo'lmaydi. Boshqa bizaniki babi o'zgacha chin anaqa vujudimiz qanaqadirchi chimizdan qanaqa taassurotli o'tadi. Madhiyamiz deganda ko'z oldimga shu O'zbekistonimizni har bitta so'zlari, madhiyadagi so'zlari shu O'zbekistonimizni nima borligi, odamlari qanaqaligi, O'zbekistonimiz bag'ri kengligi, shu tinchligimizni ko'z oldim keltiraman. Madhiya eshitganimda boshqacha bo'lib ketaman. Ba'zan odam ichi g'alati bo'lib ketadi. Эти чувства никак невозможно описать словами, но я думаю, это у всех так бывает, когда слушают гимн нашей страны, все граждане нашей страны, Республики Узбекистан, у них какое-то даже в сердце что-то там. Но это невозможно, да, описать словами. Если бы мог, я бы описал это все словами. Мен шу Узбекистан давлат мадхиятымыз эшиткенимда. Yoki shu madhiyani men ta'limchi bo'lganim uchun o'quvchilarimdan birga ijro etganimda ichimdan shu vatanimga bo'lgan muhabbatimni hozir men so'z bilan izhor qilib bera olmayman. Juda ham kuchli nima bor? Tuyg'u bor. Madhiyamizda o'zi aytilganidek sevqiyosh xo'rolkam deyilgan bizani sevqiyosh O'zbekistonimizni xo'rolkam bizani ajdodlar mardona degan bizani ajdod mardona va ajdodlarimizni bizga tashab ketgan bir boyliklari to'g'risida yurtimizni go'zalligi to'g'risida aytib o'tilgan madhiyamizda. Когда слышу наш гимн, то я чувствую прилив, не знаю, я чувствую тепло в своем сердце. И я горжусь своим государством, восхищаюсь своим государством, своей страной. Я горжусь, что я родилась тут. И я очень люблю свою страну. Madhiyani eshitganimda o'zimni vatanimga bo'lgan sevgimni his qilaman. Asosan o'sha madhiyamizni qo'shig'ini, o'sha musiqasini eshitganda yuragimizda jizillab, ayniqsa boshqa davlatlarga borganlarimizda ham eshitib vatanni sog'inchi esga tushib ketadi. Men madhiyani oxirgi marta kechagina kuyladim. Biz har doim dars boshlanishidan oldin birinchi bo'lib o'zimizni vatanimizdan madhiyasini aytib, keyin o'zimizni darsimizdan boshlaymiz. Umuman olganda dekabr oyiga siyosiy tus berishimiz mumkin. Masalan, kuni kecha konstitutsiya kunini nishonladik. Bugun 10 dekabr davlatimiz madhiyasi qabul qilingan kun. 22 dekabrda saylov o'tkaziladi va shu bilan birgalikda aynan bugun inson huquqlari kuni sifatida keng nishonlanadi. Qolaversa, bugun shu o'rinda aytib o'tishimiz mumkin, Tailand davlatida ham bugun rasmiy bayram, ya'ni konstitutsiya kuni ekan. Bayramlarga to'la dekabr oyi xush va xayrli kelsin. Sizlar bilan Shirchoy, bizdan esa aslo uzoqlashmang. Dilyos, o'z-o'zini piar qilishga qanday qaraysiz? Qanday munosabat bildirasiz? To'g'risini aytsam, umuman qarshiman, lekin bizni tomoshabinlarimiz ziyrak, baribir o'ylab topilgan, uyushtirilgan piarni bir kun sirri fosh bo'ladi. Lekin hozirgi kunda unaqa piarlarga ham muhtojlik joyimiz yo'q. Har haftaning eng bir trend piari bor.
Demak, piarlar haqida piar. Juda qiziqarli sahifa, tomosha qilamiz. 2019-yil har yilgidan ko'proq axborotlar va turfa piarlarga boy bo'ldi. Qiziq, bu yilda kimlar trendda bo'lgan edi? Yodga olamiz. Nasafi 2019-yilning shov-shuvlari markazida bo'lgan asli qashqadaryolik xonanda internetni portlatdi. O'zgacha imij va yangicha coverlar orqali juda ko'p tanqidlar yomg'irda qolib ketgan sariq sochli janob bir nechta qo'shiqlar va videolarni ulashishga ulgurdi. Sayyod.com nishonidan omon chiqqach, bir nechta dasturlarda va ommaviy hazillarda ham savalandi. Shu tariqa o'zini estradamiz valiyahti deb tanishtirgan yigitcha mashhurlikka erishdi. Jumanazar aka. Internetning yana bir yulduziga aylangan nom Jumanazar aka. Uning o'zga sayyoraliklar haqidagi intervyulari asosida bilish mumkinki, milliarderlar makoni bo'lgan sayyorada 120 ta farzandi bor va likopchi orqali yurtoshimiz bir necha bor o'zga sayyorada bo'lgan. Shu mavzu doirasida dasturlar, turli karikatura va postlar paydo bo'ldi. Xullas, vodiylik Jumanazar aka hamma uchun tanish insonga aylandi. Dima Qayum. Avvaliga blogger sifatida tanilgan Dima Qayum haqida ko'pchiligimiz eshitganmiz. Farg'onalik yurtdoshimizning asl sohasi pechkachilik bo'lishiga qaramay, u bozorda kutubxona ochish tashabbusi bilan chiqqan edi. Turli munozalardan so'ng u natijaga ham erishdi. Biroq mazkur yilda uning bozorchi ayollar bilan tortishuvlari, sudlashuvlar, turli shaxsiy videolarning tarqalishiga oid shov-shuvli voqealar ro'y berdi. Xullas, Dima Qayum hanuz PR-lar ichida qolmoqda. Jahongir Otajonov. Estradamizning taniqli xonandasi Jahongir Otajonov uchun ham bu yil o'ziga xos PR-lar mavsumi bo'ldi. Avvaliga musiqiy loyihalardan biri bo'lgan The Cover Up doirasidagi videolar muhokama bo'ldi. Loyiha boshlovchisi Alisher Uzoqov o'rtasida bu mavzuda video aytishuvlar ham tarqalgandi. Mavzuga yana bir xonanda Abdulla Qurbonov ham aralashdi. O'zaro ochiqdan-ochiq bir-birini tarbiyaga chaqirish, maqtanish va san'atkor imijiga salbiy ta'sir etuvchi holatlar kuzatildi. Keyingi navbatda Jahongir Otajonov ustidan sochilgan pullar muhokamaga aylandi. Bu video yodingizda bo'lsa kerak va nihoyat Jahongir Otajonovning litsenziyasi olib qo'yilishi va oradan 2 kun vaqt o'tib qaytarib berilishi ham trenddagi mavzularga aylandi. Ulug'bek Inoyatov saylov munosabatlari bilan ko'pchilik partiya liderlari e'tibor markazida bo'ldi. Biroq ular orasidan 2,5 million so'mga 5 bolali oilani boqish mumkin degan fikr egasi, ya'ni Xalq demokratik partiyasi rahbari Ulug'bek Inoyatov katta mashhurlikka erishdi. Sababi bu fikrlar ko'plab negativ munosabatlarni yuzaga keltirdi va odamlar ochiqchasiga e'tirozlarini bildirishdi. Bu summa ko'rsatkichi faqat oziq-ovqat setkasi uchun degan izoh berilishiga qaramay, xalqning ommaviy qarshi munosabatlarini to'xtatib bo'lmadi. Lekin partiya rasmiysi bahonada taniqli insonga aylandi. Bu ro'yxatni uzoq davom ettirishimiz mumkin. Chin ma'noda o'zining ijobiy xatti-harakatlari bilan PR-ga erishgan yurtdoshlarimiz ham talaygina. Bu haqida yana bir haftadan so'ng gaplashamiz. Siz rahbar ayol bo'lganingizda nima deb o'ylaysiz? Mashhur bo'larmidingiz? Albatta, men o'z siyosatim bilan tezda og'izga tushgan bo'lardim. Lekin sizni juda ham ko'p gapiradigan rahbar sifatida tanishardim menimcha. Voy, kesat mendi, Niyoz. Xo'p, xullas, bugun xonimlar sahifasida sizlarga jamiyatimizdagi rahbar ayollar va shu yilda ular bilan bog'liq bo'lgan shov-shuvlar haqida ma'lumot beramiz. Qoyil. Marhamat. Yildan yilga jamiyatimizda ayollarning o'rni o'sib bormoqda. Gender tengligining ifodasini davlat boshqaruvi tizimidan qidiramiz. Xo'sh, bugungi kunda kimlar bu borada oldinda va 2019-yilda ular bilan bog'liq qanday voqealar ro'y berdi? Tanzila Kamalovna Narbayeva, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining raisi, mamlakatning ikkinchi odami. Uning Xotin-qizlar qo'mitasidagi faoliyati bir qancha davlatlarda ham e'tirof etilgandi. Uning ayollar huquqlarini himoya qilish borasidagi sa'y-harakatlari ham doim yuqori baholangan. Mazkur
Xitoyda Tanzila Kamalovnaning hurmati yanada oshdi. Uning bolalar mehnatini yo'q qilishdagi harakatlarini butun xalq qadrlaydi. Elmira Bositxanova, bosh vazir o'rinbosari va O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi raisi. Elmira opa bilan gaplashgan insonlar biladiki, juda mehribon va g'amxo'r ayol. Biroq so'nggi yillarda ularning so'zlari yangilish qabul qilinmoqda. Mazkur yilda uning bozorchi ayollar haqidagi fikrlari negativ talqin qilindi va ko'plab e'tirozlarga sabab bo'ldi. Jinoyatga moyilligi bor ayollar ro'yxati haqidagi postlar ham to'g'ridan-to'g'ri xotin-qizlar tizimidagi xatolik deb baholandi. Bu nimasi? Kim bular? Bu ayollar jamiyatimiz uchun juda ham xavfli. Shunaqami? Разведенные матери-одиночки, потерявшие кормильца, долгое время отсутствующие, безработные женщины, семьи, близкие к разводу, нуждающиеся в духовной поддержке. Здесь. Женщины с нездоровой обстановкой в семье, совершившие преступления морального характера. Qo'mita ma'muriyati esa bu ro'yxatga aloqasi yo'q ekanligini aytishdi. Xullas, Bositxanova mazkur yilda qator mavzular markazida turdi. Galina Saidova, O'zbekiston Respublikasi prezidentining iqtisodiyot sohalarini rivojlantirish, investitsiya va tashqi savdo siyosatini amalga oshirish masalalari bo'yicha maslahatchisi. 2011-yildan 2017-yilgacha iqtisodiyot vaziri lavozimida ishlagan Saidova Xotin-qizlar qo'mitasi raisini aytmasa, hukumatdagi yagona ayol sifatida ko'rib kelingan. Uni ko'pchilik tartib va intizom borasida namuna qilib ko'rsatadi. Xalq orasida juda taniqli bo'lmagan rahbar xonimning mazkur yildagi faoliyatida turg'unlik sezildi. Agrippina Shin, O'zbekiston tarixidagi birinchi maktabgacha ta'lim vaziri, shuningdek Toshkent shahar senatori. U maktabgacha ta'lim muassasalari tizimining labirintini qayta shakllantirishga urinmoqda. Shin bu soha haqida quyidagi fikrlarini bildirgan. Hozirgi maktabgacha ta'lim tizimida ko'p dasturlar mavjud emas. Bolalarni maktabga tayyorlash uchun muqobil, moslashuvchan o'quv modellari yetarlicha ishlab chiqilmagan. Ijtimoiy, shaxsiy, hissiy, og'zaki, matematik, jismoniy va ijodiy rivojlanishni ta'minlaydigan va rivojlangan davlatlar misolida maxsus dasturlar joriy etilmagan. Tashqi dunyo bilan tanishish jarayoni ham yo'q. Yana bir jiddiy muammo shundaki, bolalar bog'chalarda o'qituvchilarining aksariyati o'rta maxsus ma'lumotga ega. Bu esa bolalarni maktabga to'g'ri tayyorlanishni ta'minlamaydi. U bu kamchiliklarni bartaraf etishga so'z bergan. Natijasini esa kutib turamiz. Svetlana Ortiqova, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurorining o'rinbosari. Uni O'zbekiston hukumatidagilar Temir xotin deyishadi. Uni tuqqa jasoratli chiqishlari bilan e'tibor qozongan. Ortiqova Toshkentda xalqaro ommaviy axborot vositalariga intervyu bergan kam sonli yuqori lavozimli rasmiylardan biridir. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, u siyosiy qarorlarni qabul qilish jarayonida muhim ta'sir ko'rsatadigan va xavfsizlik xizmati, bojxona hamda soliq xizmatlarining yuqori lavozimli mansabdor shaxslarini birlashtirgan muhim rahbarlaridan biridir. Mazkur yilda uning ommaviy hasharlar hammaning vazifasi ekanligi haqidagi fikrlar yangilish qabul qilindi va ko'plab tanqidlarga uchradi. Dilorom Toshmuhammedova, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi direktori. U O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga nomzodligi qo'yilgan yagona ayoldir. Siyosatdagi o'ziga xos yo'li 2015-yilgacha davom etgan. U oxirgi marotaba parlament quyi palatasiga rahbarlik qilgan edi. 2 yillik tanaffusdan so'ng Toshmuhammedova yana boshqaruv tizimiga qaytdi. Bu ro'yxatni yana uzoq davom ettirish mumkin. Asosiysi, ayollarimiz ham davlatlarimiz ravnaqiga o'z hissalarini qo'shmoqda. Ham ayol sifatida shaxsiy hayotini uddasidan chiqish, ham rahbar sifatida samarali faoliyat yuritish murakkab. Xonimlarimizga salomatlik va muvaffaqiyat tilaymiz. Dilyoz, bolalar sakibasi menga juda ham yoqadi. U yerda shunaqangi beg'uborlik, samimiylik, rang-baranglik, quvnoqlik hukmronlik qiladi. Xullas, ular keling. Mashg'ulchilik tomosha qiling, juda ham so'rang. Qarang. O'zim o'tilim yaxshi ko'rishim qattan bildingiz? Aziz sel tomoshabinlar, hurmatli ota-onalar, men hozir Qunduzxon kamroq gapirsin deb men unga multfilm qo'yib berdim. Mana siz farzandingizga nima uchun multfilm qo'yib berasiz? Hozir shu haqda lavhani tomosha qilamiz, ha? Ovozini chiqarib bering. Ayo, mana. Bolalik davrini multfilmlarsiz tasavvur qila olmaymiz. Undagi rang-barang voqealar va personajlar mo'jizalar olamini eslatadi. Multfilmlar bolalarni sevintiradi, hayajonlantiradi, ruhlantiradi. Multfilmlarning sehrli kuchini va ta'sirini anglagan ota-onalar doim farzandlariga aynan rangli tomoshalarni ilinadilar. Turli tahliliy so'rovnomalar natijasiga ko'ra, ota-onalar bir nechta sabablarga ko'ra farzandlariga multfilm qo'yib beradilar. Birinchisi, ota-onalar farzandlariga
qo'yilgan multfilm qo'yib berishlarining asosiy sabablaridan biri bolaning tinch o'tirishidir. O'z-o'zidan bolalar kattalarga xalaqit qilmasligi uchun, turli sho'xliklardan chalg'ishi uchun multfilmlar juda kuchli qurolga aylanishga ulgurgan. Ikkinchisi, ota-onalar farzandlarining shunchaki zerikmasligi uchun multfilm tomosha qilishlarini ma'qul ko'radilar. Uchinchisi, ota-onalar farzandlarining dunyoqarashini shakllantirish uchun multfilmni tanlaydilar. O'z-o'zidan undagi voqealar, qahramonlar va o'ziga xos g'oyalar farzand tarbiyasi uchun ta'sir etadi deb hisoblaydilar. Umuman olganda, multfilmlar ba'zida bolalarning mustaqil tanloviga aylanadi va ular ota-onalar ijozatsiz ham multfilm tomosha qilishni xohlaydilar. Xo'p, biz sabablarni izohlashga harakat qildik. Keling, yurtdoshlarimizga yuzlanamiz. Ular farzandlariga nima uchun multfilm qo'yib berishadi? Tilni o'rganish uchun, ingliz tili hamda xitoy tilini o'rganish uchun qo'yib beraman. Hamda ba'zan bir 10-15 minutga qo'yib beraman, chunki ba'zi bir shoshilinch ishlarim bo'lib qoladi o'shaning uchun. Multiklarda ezgulik yozuvchidan g'alaba qozonadi. O'shaning uchun yoshlikdan o'sha narsani o'rganib borsa, kelajakda yaxshi yomonni farqiga borib, o'shaning uchun ham hozir yangi Bolajon telekanalida ingliz tilini o'rgatishmoqda. Tagida ingliz tilida yozuv chiqadi. O'shaning uchun ingliz tilini o'rganish maqsadida o'shalarni qo'yib beramiz. Ham qiziqqani uchun ham o'tdi, ko'p foydali tomonlari ham bor multfilmmi? Deylik, elektr toklaridan yo boshqa narsalardan, masalan, ota-onadan ruxsatsiz bir nimalarni o'z anqasdan xavfsizlik tomonidan ham o'rgatuvchi omillar juda ham ko'p. Multfilmmi? Avvalambor ko'p onalar bolalarni jim bo'lish uchun qo'yib berishadi, lekin men jiyanlarim o'sha o'zlarini yoqtirgan multfilmlarni ko'rib, vaqtlarini maroqli o'tkazishini xohlayman. Ular o'sha multfilm qahramonlaridagi yaxshi xislatlarni, fazilatlarni o'ziga qabul qilishini xohlayman. Shuning uchun qo'yib beraman. Shu multfilm qahramonlari qiziqtirsa kerak deb yoshlarni. Ovutish uchun ko'p ko'pincha qizimni ovutish uchun qo'yib beraman multfilmlar. Yaxshi ko'rganim Masha Medvedni ko'radi, rus tilini ham o'rganadi birdan. Multfilmdan ko'rib so'zlarni qaytarib, uni ko'proq chalg'itish uchun bo'ladi, tinchlantirish uchun bizga ansoro bo'ladi. Keyin yaxshi taraflari, ularda o'rnay oladigan joylari ham bor multfilmlarda. Multfilmlarning turlari ko'p. O'z-o'zidan e'tibor qaratishimiz lozim bo'lgan keyingi jihat multfilmni tanlay bilish. Hamma multfilm ham ermak uchun yoki tarbiyalash uchun yaroqli emas. Ayrim multfilmlar esa asosan katta yoshdagi tomoshabinlar uchun mo'ljallangan bo'ladi. Ota-onalarimiz bu borada e'tiborliroq bo'lishlari kerak. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, multfilmlarga bolalar dunyoqarashi va tasavvurini shakllantiruvchi vosita sifatida qarash kerak. Koreys xalqida multfilmni ota-onalar farzandlari bilan birgalikda tomosha qilishadi. Kattalar tomosha davomida tug'ilgan turli savollarga izohlab berishni ma'qul ko'radilar. Qadrli ota-onalar, sizchi? Siz nima uchun farzandingizga multfilm qo'yib berasiz? Bu haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? O'ylang va xulosa qiling. Farzandlarimiz tarbiyasiga ta'sir etuvchi har bir vosita bizning nazoratimizda bo'lishi lozim. Fotoapparat sahifasiga nisbatan ayrim tomoshabinlarda qandaydir tushunmovchiliklar yuzaga kelyapti, lekin biz taqdim etilayotgan suratlarni joylab boryapmiz. Biz maxsus tabriklar va maxsus buyurtmalar uchun ham suratlar qabul qilayotganimizni xabar bergandik. Va buning o'ziga xos shartlari borligini ham aytgan edik. Bu sizga yaratilgan ikkinchi imkoniyat desak ham bo'laveradi, lekin bu shartlarni boshqacharoq talqin qilayotganlar ham bor. Lekin bolalar fotoapparati o'z joyida turibdi. Dasturimiz davom etadi. Bizda esa bolalar fotoapparati, bizdan uzoqlashmang. Tomosha qilamiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Efirda yana bolalar fotoapparati sahifasi. Demak, biz boshladik. Surat egasi Sadriddin. Ikkinchi fotosuratimizda esa Salohiddin. Gulinur.
دلخوش. بخادیر و اسیله. سابرینا. فیروزخان. امیرجان و دلیر. موبینا. غفور جان. عزیز تلی تماشا بیلر اگر در سیز خان فرزندینگیزن اکران آرکالی کورشن استسنگیز اکرانینگیزن کورستدلگن شرچای مخلیس تلیگرام منزلمزگی بربرده اجای بولگن فوتو سورتلر کتمی کتلیگنی یوبارین بس سیزدن کتقالمز خاید کنچا اگر در سیزده مخصوص تبریک و تلکلر بودسه هم خودشو منزلنین شخصی سخیفاسکی بیمالان مراجعت ایچینگیز ممکن Шерчой дастурыны эндигіні томаша қылеткен азиз юртташларымызге ассаламу алейкумлар болсын. Бүгін 13 декабр, хафтаның 2-ші қадамы сейшамба ва ұшбы күнге ой тарихи қызықарри марматларге етбар қаратамыз. Біләсімі, бүгін халқаро футбол күн екен. Мәне күн екечегіне алтын топ хақыдаге саргүзашларыны түгеткенде, лекен бар бұ футболчыларымыз хақыда яңгі-яңгі марматлар чық білеп Nobel mukofotiga bir necha marotaba nomzodim qo'yilgan. Matematika bo'yicha bir necha marotaba? Ana, bitta so'zingiz bilan yolg'on gapingizni isbotlab qo'ydingiz. Matematiklarga Nobel mukofoti ayrim sabablarga ko'ra topshirilmaydi. Ha, endi o'sha vaqtda biz Nobel aka bilan biroz kelisha olmay qolgandik. Buni sabablari bor o'ziga yarasha, lekin bu sirni sizga hech qachon ochmayman. Aynan 10-dekabr sanasida ilk bora Nobel mukofoti topshirilgan ekan. Qunduzxon, qani shirchoyning taomnomasini keltiring-chi, bir taomlarni tanlaylik. Qani. Shirchoy taomnomasini biroz chetga surib turing, Dilniyoz, chunki hozir uy bekalarimiz uchun taomnoma haqidagi lavhamizni davomi bor. Ya'ni? Ya'ni lavhani tomosha qilaylik, keyin bilib olamiz. Hurmatli uy bekalari, avvalgi dasturlarimiz orqali ba'zida uy sharoitida taom tayyorlash bo'yicha ikkilanadigan ayollar haqida so'z yuritgan edik. Shuningdek, biz sizga shaxsiy taomnomangizni tuzish haqida maslahat bergan edik. Bugun esa mana shu shaxsiy taomnoma qanday ko'rinishda bo'lishi mumkinligi haqida ma'lumot beramiz. Asosan 3 mahal ovqatlanishga odatlanganmiz. Nonushta, tushlik, kechki ovqat. Haftada 7 kun bor va taomnoma uchun taxminan quyidagi jadvalni tayyorlaymiz. Ana endi o'zimizga mos ravishda taomnomani tuzib chiqamiz. Masalan, dushanba nonushta uchun shir guruch, tushlik uchun somsa, kechki ovqat uchun dolma. Keyingi hafta kunlari: seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Bu jadvalni o'z istagingiz, oila a'zolaringiz talabidan kelib chiqib o'zgartirishingiz mumkin. Kimdir parhez taomlarini, kimdir xorij taomlarini qo'shishlari mumkin. Ushbu taomnomani dietolog maslahati asosida shakllantirish ham mumkin. Ixtiyor o'zingizda. Muhimi siz uy bekasi sifatida bir muammodan xalos bo'lasiz. Yegim gelib ketdi. Albatta, xonimiz sizga bunday imkoniyatni taqdim etadi, Dilniyoz. Qunduzxon, Shirchoy menyu sahifasi nafaqat men uchun, balki barcha uchun. To'g'ri aytasiz va eslatib o'taman. Bugungi oshxonamiz mehmoni O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi Aziza Sharipova. Vay, qani tomosha qilamiz.
Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun sizlar bilan O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi men Aziza Sharipova ertalabki nonushtaga taom tayyorlash jarayonini ko'rsatib bermoqchiman. Taomimiz uchun bizga lavash xamiri, pishloq hamda kolbasa bo'lagi kerak bo'ladi. Va albatta bezatish uchun bezaklariga sabzavotlar, pomidor, bodring, ziravorlar, ko'katlar ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, masalliqlarimizni tayyorlab olish uchun kukmara tovalaridan bugun foydalanamiz. Tovalarni oldindan past olovda qizdirib qo'yamiz. Demak, lavash xamirini ichiga biz sabzavotli hamda pishloq va kolbasali massani qo'shib, somsaga o'xshatib bukib chiqamiz va tovada qovurib olamiz. Hozir qishning sovuq kunlarida ko'proq qovurilgan quyuq taomlar bizga ma'qul keladi. 1-2 dona pomidor to'g'rab yuborsak, ichi quruq bo'lib qolmaydi, juda shirin bo'ladi. Demak, bu massamizni likopchaga solib olamiz. Bunga tuz solishimiz shart emas, chunki kolbasa hamda pishloqda o'ziga yarasha yetarlicha tuz bor deb o'ylayman. Agar xohlasangiz, tabga ko'ra ziravorlar sepib yuborishingiz mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, mana pishlog'imizni qirg'ichdan chiqarib oldik. Endi bu pishloq massamizni kolbasaga qo'shib olamiz. Buni ham chamalab, ko'z bilan chamalab tavakkal solaman. Lavash xamirini biz uzun choq to'rburchak shaklda to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Bo'laklarga bo'lib, bu uy bekalari uchun ham, ishlaydigan xonimlar uchun ham juda qulay va oson tayyorlanadigan taom hisoblanadi. Mana lavash xamirini uyda tayyorlasak ham bo'ladi, lekin yarim tayyor mahsulotlar biz uchun juda ham qulay. Mana shu massamizni endi 1-1.5 qoshiqdan lavash xamirini katta-kichikligiga qarab 1-1.5 qoshiqdan solib olamiz hamda buni uchburchak shaklida bukamiz. Buni to'rburchak qilib buksa ham bo'ladi, kesilishiga bog'liq. Xuddi shu tarzda qolgan xamirimizni lavash bo'laklarini bukib chiqamiz. Mana hurmatli teletomoshabinlar, taomimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Men uni har xil shaklda, uchburchak, to'rburchak shaklda bolajonlarni qiziqtirish uchun har xil shaklda bukib oldim. Mana endi ularni tovaga solib qovurishni boshlaymiz. Olovini hech qachon baland qilmang. Har qanday taomni pishirayotganda bu kichkinagina bir maslahat. Ichlari bilan pishloqlari yaxshi erib pishishi uchun, pomidorlarning suvi chiqishi uchun pastgina olovda qovurib boshlaymiz. Yaxshisi o'rta olovda qovurganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bir tarafi qizarganda albatta ikkinchi tarafini ag'darib chiqamiz. Ana endi qopqog'ini yopib qo'ysak, agar ichlarigacha yaxshi pishadi. Olovi issig'i uni ichigacha o'tishi kerak. Biz vaqtdan unumli foydalangan holda bezagi uchun sabzavotlarni tayyorlab olamiz. Hurmatli ota-onalar, hurmatli aziz muxlislar, sizlarni teatrimizning go'zal bir ertak spektakllarini tomosha qilish uchun farzandlaringiz bilan kelishingizni xohlab qolardik teatrimizga. Kunduz kunlari ertak spektakllar, kechki paytlari kattalar uchun repertuardagi har xil janrdagi spektakllarimiz ijro etiladi. Ana shunday ish qizg'in bo'lgan bir jarayonda tez va to'yimli taom tayyorlashga harakat qilaman. Ishga ham ishlagan ayol uyda uyni ishlariga ham ulgurish kerak deb o'ylayman. Shundagina ishlash kerak. Bo'lmasa jim uyda o'tirgani ma'qul. Mana ko'rib turibsiz, to'rttasi tayyor bo'ldi. To'rburchak shakldagilar, ana endi uchburchak shakldagilarini tovamizga solib pishirib olamiz. Mana hurmatli tomoshabinlar, taomimiz ham tayyor bo'ldi. Marhamat, albatta uyda siz ham tayyorlab ko'ring. Shirchoyda hamma o'z uchun kerakli va yoqimli tuhfalarini oldimi?
Menimcha olishdi. Men ham oldim va yaqinlarimga ham ulashaman. Ha, Qudusxon. Qo'li ochiq, sahiy, bag'ri keng. Davom eting, davom eting. Siz o'zingizda shirchoyga o'xshayapsizmi? Ha, Dilniyoz, shirchoy bilan biz bir-birimizga juda ham o'xshaymiz. Ha, Qudusxon, oxirgi vaqtda mendan bekorga xafa bo'lyapsiz. Bularning hamma-hammasi, bu suhbatlarning, bu hazillarning hammasi teletomoshabinlarimizning qimmatli kayfiyatlarini ko'tarish uchun xizmat qilyapti. Hamayli Dilniyoz, bugunchalik tomoshabinlar uchun sizni kechiraman. Bugunchalik? Keyingi dasturlarimizni xafa qilmaysiz degan umiddaman. Azizlar, kuningiz, qish faslingiz, har bir lahzangiz xayrli va baxtli onlarga boy bo'lsin. Sizlar bilan biz bo'ldik. Ko'rishguncha, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda vidolashaylik. Xo'p, qani marhamat, qani marhamat. Yana chiqib ketamizmi? Ha, chiqib ketamiz. Men eslab qolaman. Aysel tomoshabinlar, rahmat. Menga ajratgan vaqtingiz uchun. O'zi Qunduzxon kursini unaqa olib bora olmaydi, shuni jig'iga tegmasangiz ham.